Bu dunyoda judayam go'zal ayollar bor. Ayolda xunugi bo'lmaydi. Bilasizmi? Dunyoda eng go'zal ayol mana shu sizsiz. Ko'rmayapsizmi? Qarab turibsiz-ku ko'zimga. Hozir siz aytyapman. Siz qochmang, qochmang. Go'zalsiz, chiroylisiz. Ayolda xunugi bo'lmaydi. Semizman dedingizmi? Yo'q, e. Semizmassiz, o'zingizni yaxshi ko'ring. Har doim yaxshi ko'ring. Ayting o'zingizga, chiroyliman, go'zalman, qosh ko'zlarim chiroyli, voy, kelishganman deng. Doimiy. Nega deng? Chunki sizni chiroyligingizni ko'rib turibman-ku. Sochim qilinmagan deyapsizmi? Ro'molingizni chiroyli qilib o'rang, bo'ldi. Keyin kayfiyatingizni ko'taring. O'zingizni yaxshi ko'rgan insonlar bilan doimo birga bo'ling. Siz bilan birgaman. Sizni har doim qo'llab-quvvatlayman. Keyin har doim aytaman, go'zal.